Dunyoda eng yaxshi fazilat islomda odamlarni boshqalarga manfaatli bo'lishligi, azizlar. Yaxshi odam deganda nimani tushunamiz? Hammani o'zini o'lchovi bor. Masalan, hozir birortasidan so'rasakki, yaxshi odam kim desak, hamma o'zicha aytadi. Kimdir aytadi, boshqalarga ehson qiluvchi deydi, kimdir xulqi yaxshisi, kimdir hunarmand va hokazo. Lekin haqiqiy o'lchovni payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar. Yaxshi odam kim degan savolga o'zlari javob berib, "Xayrun nas anfa'uhum linnas" dedilar. Odamlarning yaxshisi boshqalarga manfaati yetadigani dedilar. Shu hadisga muvofiq o'zimizga o'zimiz qarab baho berishimiz kerak. Agar bizdan boshqalarga manfaat yetayotgan bo'lsa, boshqalarga bizdan yaxshilik yetayotgan bo'lsa, demak, biz payg'ambarimiz maqtagan yaxshi odammiz, azizlar. Agar bir insonga yaxshilik qilsak, buning mukofoti albatta yaxshilikdir. Alloh Qur'onda aytadiki: "Hal jazaul ihsan illa al ihsan." Yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilik. Kimgadir yaxshilik qilgan bo'lsa, uni javobi albatta Allohdan bo'ladi, azizlar. Shunday ekan, biz mo'min musulmonlar ko'pchilikka yaxshilik qilishlikka o'tishligimiz kerak. Alloh Qur'onda marhamat qiladi. Ya ayyuhallazina amanu. Qarang, yana shu nido kelyapti. Qur'onda nido oyatlari bor. Nido degani chaqiruv. Agar payg'ambarimiz alayhissalomga Olloh chaqiruv qilib topshirib aytmoqchi bo'lsa, "Ya ayyuhan nabiy" deb keladi. Ey Allohning payg'ambari deb keladi. Agar ommatan insonlarga nido qilsa, Alloh "Ya ayyuhannas" deb keladi. Ey odamlar deb keladi. Demak, bu yerdagi topshiriq butun odamlarga. Qiyomat kunini haq deb bilgan, ertaga Allohning huzurida hisob topshirishga ishonib iymon keltirgan odamlarga nido qilmoqchi bo'lsa, "Ya ayyuhallazina amanu" deb chaqiradi, azizlar. Ey iymon keltirganlar deydi. Siz bilan bizni chaqiryapti. Eng yaxshi ko'rgan ismimiz bilan chaqiryapti. Mo'min deb chaqiryapti. Odatda musulmon odam bunday nidoni eshitganda qalbidan "Labbayka ya Rabbi" deyish kerak, azizlar. Alloh sizni chaqiryapti, qalbingizda "Labbayka ya Alloh" deysiz. Ya ayyuhallazina amanu irka'u wasjudu wa'budu robbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Mana Alloh endi buyrug'ini aytdi. Ey iymon keltirgan zotlar, ruku qiling, sajda qiling, Robbingizga ibodat qiling, yaxshilik qiling, shoyatki najot topsangiz. Oyatdagi Allohning buyrug'ini eshityapsizmi? Alloh bizni ruku qilishga, sajda qilishga, o'zigagina ibodat qilishlikka buyurib, eng oxirida boshqalarga yaxshilik qilishlikka buyuryapti. Demak, musulmon degani u faqatgina sajda qilish, namoz o'qishlikni o'zi bilan to'xtab qolmas kerak ekan, azizlar. Musulmon odam faqatgina masjidda odobligu masjiddan chiqqanda beodob bo'lib qolmaydi. Musulmon odam faqatgina masjidda kirganda Allohni zikr qiladi-yu, masjiddan chiqqanda Allohdan g'aflatda bo'lib qolmaydi. Musulmon odam masjidda ham, uyda ham, ko'chada ham, hamma joyda musulmon, aziz. Shuning uchun ham Alloh taolo buyuryapti. Ruku qilinglar, sajda qilinglar, Allohga ibodat qilinglar va vaf'alul khayra, yaxshilik qilinglar. Shoyatki najot topsalaringiz. Shuning uchun ham qo'limizdan kelganicha yaxshiliklarni qilishlikka harakat qilishimiz kerak.